Target xususiy maktabini ochishdan asosiy maqsadimiz yoshlarimizga faqatgina maktab bilimlarini emas, hayotga to'g'ri yo'l ko'rsatish, biznes olamiga olib kirish, yoshligidan biznesmenday fikrlay olishi uchun, IT sohasini mukammal o'rganishi uchun maktab yoshligidan ularga ushbu ta'limlarni berishni maqsad qildik. Demak, e'tibor bering. Biz qachonlardir universitetlarga kirib o'rgangan bilimlarimizni biz hozir maktab yoshidagi yoshlarga o'rgatyapmiz. Nima uchun? Hozirgi kunda rivojlanib borayotgan davlat jamiyatda butun dunyoda rivojlanib ketyapti davlatlar. Yaponiya 6 sinfligidan boshlayapti yoshlarni bitta sohaga yo'naltirishni. Va biz ham xususiy maktab orqali maktab yoshidagi, ya'ni 9-10, 11 sinfdagi yoshlarni aynan IT va biznes yo'nalishiga yo'naltirish maqsadida xususiy maktab tashkil qildik. Biznesdagi oliy maqsadimiz bu insonlarning qadrini oshirish. Demak, qachonki insonning qadri oshadi, qachonki undagi to'g'ri fikrlash, o'zini o'rnini topa olish, aynan qaysi jamiyatdan chiqdi bu inson va o'sha jamiyatda o'zini o'rnini topa olishi bu juda ham muhim masala. Ayrim insonlar bor, o'zini jamiyatda o'rnini topa olmasdan olamdan o'tib ketganlar qancha. Demak, biz yoshligidan boshlab, maktab yoshidan boshlab yoshlarimizga to'g'ri yo'l ko'rsatish orqali, to'g'ri tarbiya berish, to'g'ri bilim berish orqali yoshlarning qadrini oshirishimiz kerak ekan. O'ylaymanki, ilm yo'lida qilgan bu ishimiz jamiyatimizga, xalqimizga manzur keladi degan umiddaman.